Nimani eslatyapti? Sizga qizildan boshqa rang yo'qmidi kiyishga ustingizga? Yo'q, mosladim. Moslabsiz. Birinchi bo'lib o'zingiz tabriklaysizmi? Yaxshi degani Javlon ekan, kayfiyat degani mana Nurbek. Marustamga aytdim, Marustam basharamizni o'zi burishtirmasa o'zim Bir sho'xidan o'zi. Voy baravar. Yaxshi qiziqchi bo'lish uchun qaysi fanlarni yaxshi o'qish kerak? Iloji boricha o'qimaslik kerak deyapti. Davlat rahbarining mehri, xalqimizning muhri yuragimni ustiga tushdi. Yer ostidagilarni rozi qilmay, yer ustidagilarni rozi qilib bo'lmaydi degan zo'r bir gap aytdilar. Bolalik vaqtlarimizda san'atdaman. Ashula aytganlarida menimcha hali soldatlar ham yo'q edi. O'zbekiston telekanalida Eng trenddagi ko'rsatuvlardan bittaligini men bilib qoldim. O'zim kelayotganimda. Kayfiyat Maqom san'atini ham kelajak avlodga kimdir yetkazib berish kerak-ku. har hafta, har juma soat 22:00 da Dunyoda bunaqa e'tibor berilgan yo'q maqom. Bilsangiz bilarsiz. ko'ramiz, kulamiz.